Braziliyaning Rio-de-Janeyro shahridagi O'zbekistonlik paralimpiya sportchilarini O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rashid Xoliqov tabriklaydi. Hammangizga omad tilayman. Juda ham xursand bo'ldik. Mana bugun 30 ta medal sohib bo'lganimiz bu juda ham katta gap. Men hammangizga omad tilayman. Ishingizda rivoj, har doim xalqimizni xursand qilib, O'zbekistonimizning bayrog'ini yuqori darajada ko'tarib kelishga nasib qilsin sizlarga. Yana bir bor tabriklayman. Chin ko'ngildan ich-ichimdan juda ham xursandman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tilagan niyatlarim birgalikda O'zbekiston san'atkorlari nomidan tabriklab kutib qolamiz. Albatta. Butun O'zbekiston san'atkorlari nomidan sizlarni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar. Eson-omon vatanimizga yetib kelinglar.